Hozirgi kunda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi trenerlar tayyorlash markazi va Andijon viloyati futbol assotsiatsiyasi trenerlar ta'limi bo'limi tomonidan bir qator samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Ular bilan bir qatorda jismoniy tarbiya o'qituvchilarini, umumta'lim maktab jismoniy tarbiya o'qituvchilarini D litsenziyaga o'qitish, futbol ko'nikmalarini berish va sport maktabi va umumiy trenerlarini, sport maktab trenerlarini ixtisoslashgan sport maktablari, futbol akademiyalari trenerlariga amaliy va nazariy seminarlar doimiy o'tkazib kelinmoqda. Hozirgi kunda viloyatimizda 250 nafardan ziyod murabbiylar ish faoliyatini olib bormoqda. Xususiy futbol maktablarida 12 nafar murabbiylarimiz xususiy futbol maktablarini ochib, faoliyatini yurgizib, ularda 150 nafardan ortiq futbolchilar doimiy mashg'ulotlar bilan band bo'lib kelmoqda. Hozirgi kunda shahar tumanlarimizdagi sport maktablari, umumta'lim maktablariga, joylariga chiqqan holatda amaliy va nazariy seminarlar doimiy o'tkazib kelinmoqda. 2025-yilning hozirgi kuniga qadar viloyatimizda 3 ta C litsenziya, 3 ta D litsenziya, B litsenziyani ikkinchi moduli va C litsenziyasi mavjud bo'lgan trenerlar litsenziyasini yangilash kurslari o'tkazib kelinmoqda. Hozirgi kunda futbol akademiyasida C litsenziyasining ikkinchi moduli o'tkazilmoqda. C litsenziyasining ikkinchi modulida ko'rib turganinglardek kompyuterda elektron konspekt yasash bo'yicha imtihonlar o'tkazilmoqda. Litsenziyadan o'tkazilgan murabbiylarimizga C litsenziya AFK C litsenziyasi taqdim etiladi. Hozirgi kunda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi trenerlar tayyorlash markazi va Andijon futbol assotsiatsiyasi tomonidan 2025-yil davomida sentyabr, dekabr oylarida rejalashtirilgan litsenziyaga o'qitish va amaliy seminarlarimizni reja asosida amalga oshirilmoqda. Hozirgi kunda level 1 futzal bo'yicha o'qishimiz tashkil qilinishi rejalashtirilgan. Jismoniy tarbiya o'qituvchilari uchun, umumta'lim maktab jismoniy tarbiya o'qituvchilari uchun 2 ta D litsenziyasi va sport maktabida ishlayotgan xususiy futbol maktabi ochmoqchi bo'lgan trenerlarimiz uchun 2 ta C litsenziyasi va bitta C litsenziyasini yangilash kurslari va B litsenziyasini C litsenziyasi mavjud trenerlarimiz uchun B litsenziyasini o'quv kurslari o'tkazilishi rejalashtirilgan. Yil davomida Andijon viloyatida faoliyat ko'rsatayotgan murabbiylar uchun amaliy va nazariy seminarlar doimiy o'tkazilishi rejalashtirilgan. Andijon viloyatida faoliyat ko'rsatayotgan murabbiylar va murabbiylikka qiziqishi bo'lgan futbolistlar, futbolni tugatgan futbolchilar uchun futbol assotsiatsiyasida doimiy aloqa telefonlari mavjud. Kimni murabbiylik sohasiga qiziqishi bo'lgan murabbiylar, futbolchilar uchun o'quv kurslarimiz mavjud, amaliy seminarlarimiz mavjud. Hozirgi kunda aloqaga chiqishlaringlar va murojaat qilishinglar mumkin.